Assalomu alaykum hammaga. Bugun YouTube'dagi konkursimni g'oliblarini aniqlaymiz. Mana bu ishtirokchilar ro'yxati. 10 kishi bilet olgan, 10 ta bilet raqami egali bo'lgan. Shularni hozir taqdirlaymiz. Faqat odamlar bir ozroq ko'paysa, hali 2 kishigina qo'shilibdi. Agar qo'shilmaganlar qo'shilsa, jonli efirga aniqlar edik. Ovozim qanday eshitilyapti? Agar yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, bitta plyus yozib yuboringlar. İki kişi vardı. Ha, zo'r. Men bo'ldi boshlasak ham bo'ladi agar. Hatto kameramni qo'ysak, biroq. Mana telefonim. Yaxshi ko'rinibdim. Yaxshi. Aziz do'stlar, mana bu random programmasida ko'rinibdi. Ha. Mana random programmasi bu. Ko'rinibdim. Bunda mana tavakkal raqam chiqadi mana hozir men sizlarga. Qataroq sonlar qo'yib ko'rsatdim. Misol 1dan 100. Sol 1dan 100 gacha ko'rsataman. 1dan 100 gacha. 1000 gacha ko'rsataman. 1000 gacha mana. Bosamiz. Tug'ilgan raqam tanlaydi. Tavakkal raqam. O'z chiqarib qo'yaylik. O'zim. Mana 695. Mana shunday tavakkal raqam chiqadi bundan. Yana bosamiz. Mana 284. Kirganlar yo'q deyapti. Kirganlar yo'q bo'lsa ham o'sha YouTube'ga o'sha qo'yiladi videosi shu sababli. YouTube'ga joylaymiz buni. Boshlasak ham bo'ladi. Mana 10 ta spiska bor, 10 kishi bet olgan, ya'ni qanday? O'sha 3ta odam qo'shib kanalga. Kanalimizga 3ta odam qo'shganlarga mana shu bilet raqami berilgan. 1-chi, 2-chi, 10 gacha bilet raqamlar berilgan. Har 3ta odam qo'shganga bitta bilet raqam berilgan. Xo'p, mana bilet raqamlarimiz 10 ta, ko'rib turganingizdek. 10 ta. Ko'rinibdimi? 10 ta, mana bu yerga mana 1 dan ko'rinotgan bo'lsa 10 gacha yozamiz. 1 dan 10 gacha. 10 ta. 10 gacha. Hozir aziz do'stlar, 3-chi o'rinni aniqlaymiz, ya'ni 50 ming so'm yutib oladigan kishini aniqlaymiz. Ketdik 3-chi o'rinda. Hamma tayyor bo'lsa, ketdik. Sakkiz. Sakkizinchi raqam. Mana spechkamiz. Hamma bir tanish bilishlar odam qo'shgan. Mana. Nurali Qayumov. Telefon nomerlari mana 90-93 ekan. Tabriklaymiz, 50 ming so'm. Yutib oldingiz. Keyingi yana 2-chi o'rin 50 ming yutildi. 2-chi o'rinni hozir aniqlaymiz. 1-chi o'rin 50 ming, 3-chi o'rindagi ishtirokchimiz 50 ming so'm yutib oldilar. Nurali Qayumov. Ketdi. İkinci rakam. İkinci rakam. Yodgor Doston. Yodgor Doston. Rossiya'da ekanlar. Bular bilan ham 2076 WhatsApp'tan bog'lanib pullarni to'lab beramiz. Iloji bo'lsa uydagilarga berib qo'yamiz. Bu kishi ham 50 ming so'm yutib oldilar. Qo'shnimiz bo'ladilar. Tanish bilish bo'libdi deb o'ylamanglar. Bu o'zi hamma tanishlar tanishlarga jo'natilgan. Podpiska qo'shilgan. Men o'ylagandim bir 100 kishi bilet oladi, hamma aktiv bo'ladi, lekin ko'pchilik aktiv bo'lmadi. Men va'damda qolib mana shu 10 kishi bo'lsa ham, 10 ta bilet bo'lsa ham o'sha konkursda uyushtiraman, va'daga vafo qilib. Va nihoyat 1-chi o'rin 100 ming so'm pul mukofotini egasini hozir aniqlaymiz. Juda ham hayajondaman. 1 2 3 1. Birinchi raqam. Jovli va Sabina. Singlimiz yutib oldilar. O'sha bilan ham bog'lanamiz. Ana shu YouTube'ga qo'yiladi bu video. Men sizlarga o'sha
taqdirlaganimni ham montaj qilib YouTube'ga joylayman. Instagram'da onlayamdı. Instagram'da bana prema yukarıda anıklandı. Bir yurda bana odde telefon bu. Hiç kendi anası yok. Prosta bana 10 kişi katılaşken için bunlardan 50 faiz olmuş faizi ama tanış bulgen için bana tanışlar yakam çıkıp kaldı. Bitti kuşnumge çıkıp kaldı. Ama Ahmet bana güzel tutur geldi. Kiyinge konkurslarda ham bundan ham katta yutuqlar qo'yaman. Agar faol bo'lsangiz, juda ham bir ajoyib konkurslar uyushtirish niyat qilingan. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Agar Timur Nur kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, YouTube'da Timur Nur kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying aziz do'stlar. Ko'rishguncha.